Hokimlar qancha oylik oladi? Viloyat hokimi masalan, siz qancha oylik olasiz? 3 milliondan ziyodroq oylik olmadi. Viloyat hokimi qo'shimcha tushadigan nabavkalar yoki shunaqalar ham bormi? Ya'ni rag'batlantirish. Bor. 3 million yetmaydi-ku. 3 million yetmaydi, lekin rag'batlantirishi siz oylik to'g'risida so'raganingizdanmi? Endi jami davlatdan oladigan bir oydagi mayli umumiy barcha qo'shimcha o'sha rag'batlantirishlarni hammasini qo'shib hisoblaganda bir oyda mana sizga 10 milliondan ziyod bo'ladi. 10 milliondan ziyod.